Davom etamiz. Respublikamiz bo'ylab jamoat tartibini saqlash, jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari tashkil etib kelinyapti. Samarqand viloyatida o'tkazilgan ana shunday tadbir haqida muxbirimiz xabar qiladi. Samarqandda xavfsiz hudud tadbirlari boshlandi. Tadbir aholining tinch va osoyishta hayotini ta'minlash, jamiyatda jinoyatchilikka qarshi kurashish maqsadini ilgari surgan. Saf tortib turgan ichki ishlar xodimlari oldiga qo'yilgan vazifa bitta. U ham bo'lsa xavfsizlikka tahdidlarning oldini olish, jamoat tartibini saqlashdir. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining farmoyishi bilan joriy yilning 20-noyabrdan 31-dekabrga qadar respublika miqyosida xavfsiz hudud dolzarb 40 kunlik o'tkazilmoqda. Farmonning ijrosini ta'minlash yo'lida Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tunu kun xizmatga shay holatga keltirildi. Samarqand shahrida ham maxsus targ'ibot tadbirlari boshlandi. Profilaktik tadbirlar oldidan shaxsiy tarkib xodimlari bilan tungi xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazildi. Shundan so'ng tungi vaqtlarda internet kafelardagi jarayonlar o'rganilganda voyaga yetmagan shaxslarning nazoratsiz yurganligi aniqlandi. Ularga shunday sharoitlarni yaratib berganligi uchun mas'ul shaxslarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Olib borilgan profilaktik tadbirlar davomida tungi klublarda kech soat 23:00 dan keyin ota-ona nazoratisiz yurgan voyaga yetmagan yoshlar borligi ma'lum bo'ldi. Organ xodimlari tomonidan ularga nisbatan ham tegishli tartibda qonuniy choralar ko'rildi. Samarqand shahrida o'tkazilayotgan tungi tadbirlar davomida 52 umumiy ovqatlanish shoxobchalari, 16 ta tungi klublar ko'zdan kechirilganda 5 nafar voyaga yetmaganlar aniqlandi va ularning ota-onalariga nisbatan ma'muriy choralar ko'rildi. Undan tashqari, o'tkazilgan tadbir davomida sodir etilishi mumkin bo'lgan 5 ta jinoyat oldi olindi. Targ'ibot tadbirlari Samarqand viloyat miqyosida davom etmoqda. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.